mana Toshken bu toshkent shahri bu esa singapur shahar davlati u toshkentdan atigi 2 baravar katta o'zbekistondan esa 500 baravar kichik tabiiy boyliklari yo'q ammo iqtisodiyoti biznikidan 5 baravarga kuchli bugun men sizlarga qana qilib 2 jahon urushidan keyin xarobada qolgan shahar davlat buyuk britaniyadan mustaqil bo'lib iqtisodiy mo'jiza ko'rsatgani va bu uchun nimadan voz kechgani haqida gapirib beraman videoga layk like bosishni unutmang bu kanalni rivojiga siz tomondan katta yordam bo'ladi va yana bitta narsa kanalga obuna bo'lmaganlar hoziroq obuna bo'ling deb har bitta sonimda qaytarib boryapman buni sababi bizani videolarimizni 80% odam kanalga obuna bo'lmasdan tomosha qilarekan bunaqa emasda endi ozgina bizani ham mehnatimizni qadrlasanglar biz yana ham foydali videolar chiqarishda davom etamiz xullas mazmunni tushuntira oldim degan umiddaman demak boshladik bemana <imle> behayo narsa ko'rishni kamaytir xuddi shunday xuddi shunday atrofga bo'lgan dunyoqarashingni kengaytir xuddi shunday xuddi shunday vaqtingni zoya ketqizmay to'xta xuddi shunday xuddi shunday to'p million million ma'lumotlar xuddi shunday xuddi shunday 1867 yilda singapur to'laqonli buyuk britaniya koloniyasiga aylandi singapur xitoy bilan aloqa o'rnatishda muhim strategik shahar edi ammo britaniyaliklar bu shaharni 1942 yilda qo'ldan boy berishdi shaharni egallagan yaponiya faqatgina urush tugaganidan keyin britaniyaga uni qaytarib berdi ikkinchi jahon urushidan keyin janubiy sharqiy osiyoning aksariyat mamlakatlariga o'xshab singapur ham vayronagarchilik va qashshoqlikda o'sdi orol hech qanday tabiiy resurslarga va hatto toza suvga ega bo'lmagan britaniyaning qoloq koloniyasi edi kichik mamlakat aholisi asosan xarobalarda yashagan u yerda faqatgina ikki narsa rivojlangan ishsizlik va jinoyatchilik likuan yu hokimiyatga kelgandan keyin Singapurliklarning hayoti tezda o'zgarishni boshladi ma'lumot o'rnida li kuan yu kambridjning qizil diplomiga ega bo'lgan ambitsiyali yosh siyosatchi edi u inglizlar orolni iqtisodiy rivojlantira olmasligi va bunga faqat singa rning o'zigina erishishi mumkinligini yaxshi tushunardi likuan yu bir ming to'qqiz yuz yigirma uchinchi yil o'n oltinchi sentyabrda singapurda o'rtahol etnik xitoy oilasida tug'ilgan bo'lajak bosh vazirning ota onasi britaniya madaniyati bilan qiziqishgan va hatto o'g'lini ingliz tilida garri li deb chaqirishgan garri li boshlang'ich ta'limni o'z yurtida olgan bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yilda u singapurdagi raffals kollejini tamomlagan va buyuk britaniyaga yo'l olib london iqtisodiyot maktabida keyinroq kambridjdagi Fitzwilliam kollejida o'qishni davom ettirgan bo'lajak siyosatchi iqtisodiyot va huquq sohasida universitetni ikkita qizil diplom bilan tugatdi qizig'i shundaki uning ona tili ingliz tili edi u xitoy tilini siyosat bilan shug'ullanish haqida o'ylashni boshlaganida saylovchilar bilan gaplashish uchun to'liq o'rganib chiqdi o'sha paytda u o'ziga xitoycha kuan yu ismini oldi buyuk britaniyada li o'z bilim va tajribasini vatani singapurda qanday qo'llash haqida ko'p o'ylagan 1950 yilda u singapurga qaytib keladi va shaharning eng nufuzli advokatlik idoralaridan birida ishlab 2 yildan so'ng o'z kompaniyasini ochadi u 1959 yilgacha yuridik amaliyot bilan shug'ullanib kasaba uyushmalari bilan faol hamkorlik qilgan yosh advokat ko'pincha kasaba uyushmalariga britaniya ma'muriyati bilan sudlashishda yordamlashgan u ishchilarga ish iş sharoitlarini yaxshilash va ish haqqini oshirishga harakat qilgan bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yilgi yaponiyaning hujumidan so'ng singapurliklarning himoyalangan shaharda yashashlari haqidagi tasavvurlari puchga chiqdi shaharliklarni uzoq vaqt davomida kelajakka ishonchsizlik hissi qamrab olgan edi ular o'z orollari xavfsizligi haqida faqat o'zlari g'amxo'rlik qilishlari kerakligi ge, britaniyadan yordam kutib yashamaslik kerakligini ge, tushunishni boshlashgan 1954 yilda li kuan yu mustamlakachilikka qarshi qarashlar va demokratik sotsializm tamoyillariga amal qilgan xalq harakatlari partiyasiga asos soldi 1955 yilda u singapur milliy assambleyasiga deputat etib saylandi 1957 yilda partiya munisipal saylovlarda g'alaba qozondi mustamlakachilikka <Sessizlikke> qarshi harakatlar kengayib singapur siyosi siyosiy elitasi londondan tobora avtonomiya ya'ni mustaqillikni talab qilishni boshladi o'sha yili lining partiyasi umumiy parlament saylovlarida g'alaba qozondi va 1959 yilda li kuan yu o'zini o'zi boshqarish maqomini olgan shahar davlat ya'ni singapurning birinchi bosh vaziri bo'ldi li kuan yu saylovda g'alaba qozonganidan ko'p o'tmay partiyada kommunistik g'oyalarni qo'llab quvvatlovchilar faollashdi bu bosh vazirni jiddiy tashvishga solgan edi sababi u Koreya kariyana... kommunistik va demokratik ikki davlatga ajralib ketganini unutmagan edi aynan o'shanda li uan yu birinchi marta o'zini juda qattiq qo'l siyosatchi bo'lishi mumkinligini ko'rsatib qo'ydi u o'z safdoshlari orasidagi demokratik sotsializmga qarshilarni kommunizmni targ'ib qilishda ayblab bir nechta taniqli siyosatchilarni hibsga olishni buyurdi likuan yu boshchiligidagi hukmron partiya erkin bozor va davlatning iqtisodiyotga cheklangan aralashuviga asoslangan neoliberal kursni tanladi shu bilan birga muxolifat partiyalar o'z ta'sirini kuchaytirishga urinishardi singapur u vaqtlarda hali hamon zaif edi kommunistlar bu zaif mamlakatda hokimiyatni qo'lga kiritishdan qo'rqib bir ming to'qqiz yuz oltmish uchinchi yilda bosh vazir malayziya hukumati bilan muzokaralar olib boradi yakunda ikki davlat malayziya federatsiyasiga birlashadi o'sha yili şey singapur buyuk britaniyadan mustaqilligini e'lon qildi ammo li kan yuning rejasi o'xshamadi ikki mamlakatning tinch totuv yashashi amalga oshmadi malayziya va singapur siyosiy elitalari o'rtasida har doim kelishmovchiliklar yuzaga kelardi singapur hukumati malayziya aholisining uchdan bir qismini tashkil etgan xitoylarning ta'sirini kuchaytirishga harakat qildi bundan malayziya rasmiylari norozi edi ular yuni mamlakatni etnik jihatdan ajratishga urinishda ayblashdi bir ming to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi yil yigirma birinchi iyul kuni singapurda xitoyliklar va malayziyaliklar o'rtasida to'qnashuvlar bo'lib o'tdi unda yigirma uch kishi halok bo'ldi va bir necha yuz kishi yara keskinlikni diniy omil ham kuchaytirdi malayziyaliklarning asosiy qismi musulmon bo'lgan xitoylar esa buddizmga sig'inishardi ijtimoiy siyosiy va diniy qarama qarshiliklar tobora kuchayib bordi natijada 1965 yilda malayziya parlamenti singapurni federativ davlat tarkibidan chiqarish uchun ovoz berdi shunday qilib orol to'liq mustaqillikka erishdi lekin bu singapur fuqarolarini ham ularning bosh vazirini ham xursand qilmasdi singapur shahar davlat ya'ni u shahar ko'rinishidagi kichik davlatdir oziq ovqat yetishtirish qurilish qilish sanoatni rivojlantirish uchun yer toza suv kerak edi bu mamlakat qaysidir ma'noda tanazzulga uchrayotgan edi shu sabab ham likuan yuga malayziya bilan birlashish kerak bo'lgan malayziyadan ajralganidan so'ng likuan yu singapur endi omon qolish uchun kurashishi kerakligini tushunardi osiyoning bu mitti mamlakati nafaqat o'z armiyasi va iqtisodiyotiga qolaversa muhim resurslarga ham ega emasdi singapurliklarning aksariyati xarobalarda yashagan Orol deyarli tabiiy resurslar bo'lmagan hattoki oddiy toza suvni qo'shni malayziyadan sotib olishga majbur bo'lishgan bundan tashqari singapurga mintaqaning giyohvandlik poytaxti sifatida qaralgan bu esa potensial investorlarni qochirib yuborardi shunday qiyin vaziyatga qaramay li kuan yu mamlakatni iqtisodiy o'sish yo'liga olib chiqishga qaror qildi 1966 yilda li qonun chiqaruvchi organni to'liq nazoratga oldi li kuan yu fuqarolarning tushunishi va qo'llab quvvatlashiga erishdi va islohotlarni to'sqinliksiz amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi yu iqtisodiy o'sishning asosi milliy manfaat konsepsiyasi bo'lib singapurning siyosiy omon qolishi faqat tezkor iqtisodiy rivojlanishda va har bir fuqaro bunga befarq bo'lmasligida deb bilgan shu bilan birga kadrlar siyosatida bosh vazir mavqei va etnik mansubligidan qat'iy nazar eng qobiliyatli va iste'dodli odamlarni ijtimoiy yuqori lavozimlarga tayinladi bosh korrupsiyaga qarshi kurashga asosiy e'tiborini qaratdi o'sha kunlarda singapurda qarindoshlik va poraxo'rlik rivojlangan edi bunga qarshi ikki ko'rinishda kurashishga qaror qilindi jazoning muqarrarligi va millatidan jamiyatdagi mavqeidan qat'i nazar barchaning qonuni oldida tengligi korrupsiya sxemalarida ishtirok etgani uchun hamma hattoki yuqori martabali siyosatchilar ham javobgar edi hukumat maxsus organ korrupsiyaga qarshi kurash byurosini tashkil qildi u to'g'ridan to'g'ri Li likuan yuga e bo'ysunardi va jinoyatlarni tergov qilishda cheklanmagan vakolatlarga ge ega edi byuro xodimlari pora olishda yoki berishda işte gumon qilingan har qanday fuqaroni hibsga olish va tintuv qilish huquqiga ega bo'lishgan korrupsiya uchun katta jarimalar joriy etildi hatto korrupsiya harakati to'g'risidagi ma'lumotlarni yashirganlik uchun aybdor 10 ming dollardan ortiq jarimaga tortilgan singapurdagi korrupsiyani yo'q qilish jarayonida Li Kuan yu bir nechta vazirlarni qolaversa o'zini eski sheriklarini shunchaki qamoqqa yuborgan chunki aynan shu yo'l bilan u hamma qonun oldida tengligini yetarlicha isbotlagan misol uchun atrof muhit vaziri vitun bun o'z biznes sherigidan qimmatbaho uy olishdi va oilasi bilan indoneziyaga sayohat qilish uchun katta mablag' o'g'irlashda ayblangan va to'rt yarim yillik qamoq jazosiga hukm qilingan vitun bun elliginchi yillardan beri menga sodiq bo'lib kelgan shu sabab menga aybsiz isbotlash uchun qilgan ishonchsiz urinishlarini tinglashim og'riqli edi li likanyuning yana bir hamkori milliy taraqqiyot vaziri te chin vang bir ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yilda yuz minglab dollar pora olganlikda ayblanganidan so'ng o'z joniga qasd qildi hukumat rahbariga shaxsan qaratilgan xatida u shunday deb yozgan edi sharqning jentlemeni sifatida men xatoyim uchun eng yuqori narxni to'lashim adolatli bo'ladi deb o'ylayman 1995 yilda korrupsiyaga qarshi kurash organlari hatto li kuan yuning oilasiga qarshi tergov boshlashdi uning qarindoshlari ko'chmas mulk sotib olish orqali kapitalni noqonuniy ko'paytirishda ayblangan vazirlar mahkamasining topshirig'i bilan tergov boshlandi keyinchalik siyosatchi va uning yaqinlarining to'liq aybsizligi isbotlandi men yaratgan tizim o'zimning ortimdan surishtiruv o'tkazgani va uni ommaviy e'lon qilgani uning xolis hamda samarali ekanligini yaqqol ko'rsatdi qonun oldida hammamiz <mimus> tengmiz shu bilan birga likuan yu davlat xizmatchilarining oyligini sezilarli darajada oshirdi shunda amaldorlarning daromadi yiliga sakkiz yuz ming <mimus> aqsh dollarigacha sudyalarniki esa million dollargacha ko'tarildi google ning top menejerlari darajasida ish haqqi oladigan davlat amaldorlari pora olib yaxshi maoshli lavozim va erkinligini xavf ostiga qo'yishdan juda qo'rqishgan bugungi kunda singapur rasmiylari dunyodagi eng ko'p maosh oladigan davlat xizmatchilaridan biri hisoblanishadi korrupsiyaga qarshi kurashni amaliyotda ko'rib borgan aholining hokimiyatga bo'lgan ishonchi oshib bordi li vanuning shaxsiy mashhurligi ham oshdi bunga ko'p jihatdan uni xarobalarni yo'q qilish bo'yicha qarori yordam berdi davlat hisobiga singapurda arzon uy joy qurish dasturi ishga tushirildi va qisqa vaqt ichida o'nlab ko'p qavatli uylar qurildi hukumat fuqarolarga kam foizli ipoteka kreditini berib aholi shaxsiy uyini sotib olishi uchun sharoit yaratdi. berdi shu sababli bir necha yil ichida singapurliklarning aksariyati eskirgan binolardan qulay uylarga ko'chib o'tdilar fuqarolarning qo'llab quvvatlashi orqali li kuan yu partiyasi 1972 ming to'qqiz yuz va 1980 ming yillardagi saylovlarda parlamentdagi barcha o'rinlarni qo'lga kiritdi muxolifat vakillari faqat 1984 ming yildagina parlamentga saylanishga muvaffaq bo'lishdi Shunda ham 74 ta o'rinlardan faqat ikkitasini egallashdi likvan yu uchun yana bir muhim vazifa mamlakatga xorijiy investitsiyalarni jalb qilish edi iqtisodiy rivojlanish bo'yicha maxsus idora butun dunyo bo'ylab investorlarni qidirish va global korporatsiyalarni mamlakatga jalb qilish bilan shug'ullangan qonun chiqaruvchilar tashqi biznes uchun eng jozibali sharoitlarni yaratish yo'lida ancha ter to'kishgan hukumat ma'muriy to'siqlarning aksariyatini yo'q qildi singapurda biznes ochish juda osonlashtirildi byurokratik qog'oz larga vaqt ketkizish bekor qilindi biznesni nazorat qilish va davlatning tijorat faoliyatiga aralashuvi sezilarli darajada cheklandi singapurda biznes ochgan tadbirkorlar avval besh yilga keyinroq esa o'n yilga soliqlardan ozod qilindi agar mendan singapur qanday muvaffaqiyat qozonganini bir so'z bilan ta'rifla deb so'rashganda bu so'z ishonch bo'lar edi degan bo'lardim aynan bizga bo'lgan ishonch xorijiy investorlarga singapurda o'z fabrikalari va zavodlarini ochishga imkon berdi bosh vazirning fikriga ko'ra singapur imijini yaxshilashda nafaqat ishbilarmonlik muhiti balki qulay shahar muhiti ham katta ro'l o'ynagan li yu jamoat joylarini rivojlantirdi ko'kalamzorlashtirish ishlarini o'tkazdi va infratuzilmani yaxshiladi aynan uning tashabbusi bilan changi hududida dunyodagi eng yaxshi aeroportlardan biri qurildi singapurda foydali qazilmalar yo'q edi ammo yu shunga qaramasdan ulardan pul ishlash yo'lini o'ylab topdi u yigirmanchi va ehtimol yigirma birinchi asrning eng muhim manbai neft bo'lishini tushunardi o'zingizda qazib olishning iloji bo'lmasa nega boshqanikini qayta ishlamaysiz shu fikr asosida bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillarning boshlarida mamlakatda neftni qayta ishlash zavodlarini ochish uchun juda qulay sharoitlar yaratildi va o'n yil ichida singapur dunyodagi eng yirik neftni qayta ishlash markazlaridan biriga aylandi likuan yu bir necha bor ajoyib iqtisodiy qobiliyat va bashoratni namoyish etgan misol uchun 1968 yilda butun dunyoda kompyuter texnologiyalariga asoslangan mikroelektronika elektronika endigina rivojlana boshlaganida texas instruments singapurda yarim o'tkazgichlar ishlab chiqarishni boshladi tez orada boshqa firmalar ham uning bu kompaniyasiga ergashishadi dunyoda kompyuter texnologiyalarining keskin rivojlanishi va talabning oshib ketishi boshlanganida singapur allaqachon ushbu bozorda yetakchilardan biri bo'lgan 2020 ming yilga kelib singapurda to'g'ridan to'g'ri toğru xorijiy investitsiyalar hajmi taxminan 1.7 trillion aqsh dollarini tashkil etdi siyosiy karyerasining dastlabki kunlaridanoq Kuan yu o'qimishli intizomli va qonunga bo'ysunadigan millat yaratmasdan turib gullab yashnaydigan davlatni barpo etish qiyin masala deb bilardi biroq singapurliklarning etnik va diniy xilma xilligi bu vazifani juda qiyinlashtirdi bosh vazir jamiyatni to'liq qayta qurishi kerak edi va u birlashtiruvchi element sifatida ta'lim tizimini tanladi 1960- yillarning boshlarida singapurliklarning aksariyati 3 sinfni ham bitirmagan edi maktablarda yagona o'quv dasturi bo'lmagan o'qitish turli tillarda olib borilgan va aholining 17 foizi umuman savodsiz bo'lgan kambridj bitiruvchisi bilim mamlakatning muvaffaqiyatli rivojlanishi uchun qanchalik muhimligini yaxshi bilar edi va birinchilardan bo'lib ta'lim islohotini amalga oshirdi mamlakat mamlakatda ingliz tilida yagona ta'lim tizimi paydo bo'ldi bu singapurliklarga chet elda o'qishni davom ettirishga va mamlakatda tobora ko'payib borayotgan chet ellik ishbilarmonlar bilan birgalikda ishlashga imkon berdi xitoy tili barcha singapur maktablarida ikkinchi majburiy til bo'ldi shu sababdan bugungi kunda ko'pchilik singapurliklar kamida ikkita tilni mukammal bilishadi islohotni amalga oshirish uchun bosh vazir <laughs> ta'lim sohasini moliyalashtirishni qirq olti barobarga oshirdi va unga kambridj tajribasining ko'p qismini olib keldi singapurlik maktab o'quvchilari individual dasturda o'qishar edi va maktabdanoq o'zlariga qiziqarli fanlarni tanlab ortiqcha deb hisoblashgan fanlaridan voz kechish imkoniga ega edilar ushbu yondashuv mamlakatda turli sohadagi mutaxassislar sonining ko'payishini ta'minladi ta'limga ajratilgan pullarning oshirilishi bo'yicha o'zbekiston haqida ham qisqacha aytib o'tsam yaqinda bir ma'lumot chiqdi unga ko'ra dunyoning top yuzta oliygohiga grantga kirgan o'zbekiston iklarga el yurt umidi jamg'armasi mablag'lari qo'shimcha imtihonlarsiz ajratilar ekan top besh yuzta oliygoh grantini olgan vatandoshlarimizni esa aviachipta va yotoqxona xarajatlari to'liq qoplab beriladi bu uchun har yili ikki yuz million dollar ajratilar ekan endi singapurga qaytsak singapur hukumati o'qituvchilarning ish haqqini sezilarli darajada oshirib maktab va universitetlarda o'qituvchilik lavozimlariga jiddiy tanlov joriy etdi bugungi kunda o'qituvchilar mamlakat juda katta nufuzga ega singapur ta'lim tizimi dunyodagi eng muvaffaqiyatli tizimlardan biri deb tan olingan lianyu davrida hukumat fuqarolarning kundalik hayotini nazorat qilib ularga o'zini qanday tutish va nima qilmaslik kerakligini o'qitardi masalan mamlakatda saqich chaynash graffiti chizish va metroda ovqatlanish taqiqlangan Browning wi fi nuqtasiga ulansangiz jarima va hatto qamoq jazosi ham qo'llaniladi singapurda o'lim jazosi ham joriy qilingan bu jazo qotillik terrorizm giyohvand moddalar kontrabandasi odamni o'g'irlashga urinish kabi jinoyatlarni qilganlarga nisbatan qo'llanadi singapur va dunyoning aksariyat rivojlangan mamlakatlari o'rtasidagi asosiy farq shundaki singapur iqtisodiy mo'jizasi avtoritar siyosiy tizim sharoitida sodir bo'ldi likuanyu rivojlanayotgan ammo hali mustahkamlanmagan mamlakatda ba'zi erkinliklarni umumiy manfaat uchun qurbon qilish mumkin deb hisoblagan u ommaviy axborot vositalarining erkinligini chekladi hukumatni tanqid qilgan yoki muxolifat siyosatchilarini qo'llab quvvatlagan jurnalistlar hibsga olinishi va tuhmatda ayblanishi mumkin edi likuanyuning fikricha media faoliyati singapurning yaxlitligi uchun ishlashi kerak chet eldan moliyalashtiriladigan nashrlar esa davlatning ichki siyosatiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan singapurning muvaffaqiyati ko'p jihatdan yu shaxsining o'zi bilan bog'liq so'z erkinligi kabi bir qator erkinliklarning cheklanishiga qaramay uning islohotlarining asosiy maqsadi har doim fuqarolarning farovonligi bo'lib kelgan fuqarolar o'rtasida katta hurmatga ega bo'lishiga qaramasdan li yu bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilda iste'foga chiqadi ammo o'z vorisi gochokton kabinetida parlament a'zosi hamda katta vazir lavozimini saqlab qoladi u mamlakatda tashqi va ichki siyosatida ishtirok etishni davom ettiradi chunki mahalliy amaldorlar va xorijiy sheriklar orasida u juda ham katta obro'ga ega bo'lgan 2004 yil avgust oyida singapur bosh vaziri va partiya raisi lavozimini li san lun li kuan yuning katta o'g'li egalladi 2004-2011 to'rtinchi ikki ming o'n birinchi yillarda li kuan yu o'g'lining hukumatida maslahatchi vazir yuqori martabali siyosatchilar uchun esa ustoz bo'lib ishladi ikki ming o'n beshinchi yil beshinchi fevral kuni to'qson ikki yoshida siyosatchi o'tkir pnevmoniya bilan kasalxonaga yotqizildi yigirma uchinchi mart kuni esa li kuan yu hayotdan ko'z yumdi mamlakatda yetti kunlik milliy motam e'lon qilindi men barchasini to'g'ri qilganman deb davo qilmayman lekin barchasini yaxshi maqsadni ko'zlab qildim likvan yuning mehnati sharofati bilan singapur hozirda inson taraqqiyoti indeksida dunyoda o'n birinchi o'rinni egallab aqsh va buyuk britaniyadan ham o'tib ketgan singapur ko'p yillar davomida korrupsiya kam qolgan eng yaxshi davlatlardan biri bo'lib kelmoqda ikki ming yigirma birinchi yilda mamlakat shvetsiya gollandiya va shvetsariyani ortda qoldirib ushbu ko'rsatkich bo'yicha beshinchi o'rinni egalladi likvan yu vayron bo'lgan mamlakatda hokimiyatga keldi va o'ttiz yil ichida yirik islohotlarni qilib kambag'al orolni dunyodagi biznes va sanoat markaziga aylantirdi u o'z davri uchun qiyin bo'lgan qarorlarni qabul qildi tavakkal qildi o'z vaqtida tanqidlarga ham uchradi aholi orasida ma'lum ma'noda noroziliklarga ham duchor bo'ldi lekin hech narsaga qaramasdan u haqiqiy lider sifatida o'z vataniga kelajak bera oldi va millionlab odamlarni boy va baxtli qildi li kuan yu bir nechta kitoblar yozgan ular orasida singapur qanday qilib 3 dunyo mamlakatidan 1 dunyoga ko'chgani mamlakatni rivojlanish tarixi haqida gapirilgan kitoblar ham bor undan tashqari u o'zining kitoblarida dunyoning kelajagini qanday ko'rishini ham aytib o'tgan kitoblarni o'zbek tilida ham topish mumkin video izohida kitoblarni buyurtma qilish mumkin bo'lgan havolani qoldiraman shu bilan bugungi sonimizni yakunlayman va shu kabi mavzuda mustafo kamol otaturk haqidagi videoyimizni ko'rishingizni tavsiya qilaman man ismim mahmud bu xuddi shunday kanali keyingi sonlarda ko'rishguncha so'rab qo'ying hammani xayr ey stop keyingi kadr motor kamera bu ko'rsatuvda hatto qanot yozadi hameram faqat qiziqarli fakt foydali kontent kuzatar bizani pensioner yokida student xuddi shunday tarzda davom etadi kanal xuddi shundaqasi bitta o'xshashisanava hoziroq yoqib qo'ng'iroq bo'lgin obuna layk va kommentayamagin sora